Today, a joint declaration on the outcome of the state visit of the President of the Republic of Uzbekistan to the Islamic Republic of Pakistan will be signed by the two leaders. May I now request the Honorable President of the Republic of Uzbekistan and the Honorable Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan for signing the joint declaration. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari hamda Pokiston Islom Respublikasi Bosh vaziri Shehbaz Sharif janobi oliylari O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Pokiston Islom Respublikasiga tashrifi yakunlari bo'yicha qo'shma deklaratsiyani imzolaydilar. पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुफाहमती याददाश्तों के तबादले की ये तकरीब जारी है, जिसके मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देख रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उज़्बेकिस्तान के सदर इस तकरीब में मौजूद हैं और इस वक्त मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जा रहे हैं। ये मनासिर जो आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन्स पर देख रहे हैं बराह रास्त मनासिर हैं। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों के तबादले के हवाले से ये तकरीब मुनक्किद की गई है और इसमें पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और उज़्बेक सदर मौजूद हैं और इस वक्त इन मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जा रहे हैं, जिसके मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देख रहे हैं। आपको बताएं कि पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान मुफाहमती याददाश्तों के तबादले की ये तकरीब इस वक्त जारी है और मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत किए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से और उज़्बेकिस्तान के सदर की जानिब से इस तकरीब में मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत किए गए हैं। मुफाहमती याददाश्तें हैं दोनों मुल्कों के दरमियान जिनके के तबादले की ये तकरीब इस वक्त जारी है। और आपको बताएं कि पाकिस्तान के दौरे पर हैं उज़्बेकिस्तान के जो सदर हैं वो डेलीगेशन के साथ पाकिस्तान के दौरे पर हैं और इस हवाले से मुख्तलिफ मुलाकातें भी कर रहे हैं और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत भी कर रहे हैं और इस वक्त मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत किए गए हैं। In addition to the joint declaration, 28 agreements and MoUs have been signed between the two sides. Out of these, 20 documents will be exchanged in the presence of the two leaders. First, Program of Coordination and Cooperation between the two Ministries of Foreign Affairs for the year 2026-28 will be exchanged by Senator Muhammad Ishaq Dar, the Deputy Prime Minister and Foreign Minister of Pakistan, and Mr. Abdulaziz Kamilov, Advisor to the President on Foreign Policy of Uzbekistan. Tashqi siyosat bo'yicha prezident maslahatchisi Abdulaziz Komilov hamda bosh vazir o'rinbosari Tashqi ishlar vaziri Muhammad Ishaq Dar Tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2026-2028 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturini almashadilar. Mr. Jam Kamal Khan, Minister for Commerce of Pakistan, and Mr. Laziz Kudratov, Minister of Investments, Industry and Trade of Uzbekistan, will exchange two documents. First, Protocol on the expansion of the list of goods under the Preferential Trade Agreement, and second, Agreement for the establishment of Pakistan-Uzbekistan. Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Kudratov hamda savdo vaziri Jam Kamal Khan imtiyozli savdo to'g'risidagi bitimga yangi mahsulotlar ro'yxatini qo'shish bo'yicha hukumatlararo bayonnoma O'zbekiston-Pokiston hududlararo forumini tashkil etish to'g'risida kelishuvni almashdilar. Mr. Khwaja Muhammad Asif, Minister of Defense of Pakistan, and Mr. Shohrat Khal Mohammadev, the Minister of Defense of Uzbekistan, will exchange three documents: Action Plan for Defense Cooperation, second, MoU in the field of ecology, climate change, and disaster risk reduction, and third, MoU on cooperation
in the area of disaster management. Mudofaa vaziri Shuhrat Xolmuhammedov hamda Mudofaa vaziri Havaja Muhammad Asif tabiiy ofatlarni boshqarish, tabiiy ofatlarga qarshi kurashish hamda mudofaa sohasida hamkorlik to'g'risida kelishuvlar va yo'l xaritasini almashadilar. Mr. Rana Tanveer Hussain, Minister for National Food Security and Research of Pakistan, and Mr. Ibrahim Abdurrahmanov, Minister of Agriculture of Uzbekistan, will exchange 3 documents. First, MoU for cooperation in agriculture. Second, protocol on phytosanitary requirements for export of fresh apples, figs, lemon, and hot pepper. And third, cooperation agreement between the Ministry of National Food Security and Ministry of Agriculture of Uzbekistan. Qishloq xo'jaligi vaziri Ibrohim Abdurahmonov hamda oziq-ovqat xavfsizligi va tadqiqotlar vaziri Rana Tanveer Hussain ho'l olma, anjir, limon va achiq qalampir mahsulotlarini eksport qilish bo'yicha fitosanitariya talablari to'g'risidagi bayonnoma, qishloq xo'jaligi sohasida hamkorlik hamda qishloq xo'jaligi tadqiqotlarini rivojlantirish sohasida bitimlarni almashdilar. Mr. Rana Sanaullah Khan, Minister for Interprovincial Coordination of Pakistan, and Mr. Laziz Kudratov, Minister of Investment, Industry and Trade of Uzbekistan, will exchange an MoU on cooperation in the field of physical culture and sports. Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Kudratov hamda mintaqalararo muvofiqlashtirish vaziri Rana Sanaullah Khan sport sohasida hamkorlik to'g'risida bitimni almashdilar. Mr. Muhammad Ishaq Dar, the Deputy Prime Minister and the Foreign Minister of Pakistan, and Mr. Babar Islamov, Minister of Mining, Industry and Geology of Uzbekistan, will exchange an MoU on cooperation in the field of mining and geosciences. Tog' sanoati va geologiya vaziri Bobir Islomov hamda bosh vazir o'rinbosari tashqi ishlar vaziri Muhammad Ishaq Dar tog' va geologiya sohasida hamkorlik bo'yicha kelishuvni almashdilar. Mr. Talal Chaudhry, Minister of State for Interior of Pakistan, and Mr. Abdulaziz Kamilov, Advisor to the President on Foreign Policy Issues, will exchange 2 documents. First, agreement on the transfer of sentenced persons, and second, agreement on cooperation in combating illicit trafficking in narcotic drugs. Tashqi siyosat bo'yicha prezident maslahatchisi Abdulaziz Komilov hamda ichki ishlar davlat vaziri Talal Chaudhry ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarni jazoni davom ettirish uchun topshirish to'g'risida davlatlararo bitim hamda giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurashda hamkorlik to'g'risida hukumatlararo bitimni almashdilar. Ms. Shaza Fatma Khwaja, Minister for Information Technology of Pakistan, and Mr. Laziz Kudratov, Minister of Investments, Industry and Trade of Uzbekistan, will exchange MoU between the Ministry of Information Technology of Pakistan and Ministry of Digital Technologies of Uzbekistan. Investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Kudratov hamda axborot texnologiyalari vaziri Shaza Fatima Khwaja raqamli texnologiyalar sohasida hamkorlik to'g'risida idoralararo bitimni almashdilar. Mr. Aurangzeb Khan Kichi, Minister for National Heritage and Culture of Pakistan, and Mr. Azad Beg Nazarbekov, Minister of Culture of Uzbekistan, will exchange 2 documents. First, agreement on preservation of heritage of Baburites, and second, agreement on cooperation in the field of culture. Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov hamda